Bu aman şortunge kucun gotamız. Merhaba. Kucunge her bir adam kaçalı, Karakalpaksınlığa jerdem sorabilirim. Sen kancık halkı uşengi çakırozsa mı? Putin var ki, senge otali kimiydi? Putin bizi içki siyasatımızga aralaşışı birinciden hakkı yok ve aralaşmıyor. Hukumiyatlı yığılışı ki şortuyla kırıp borgan hukumladan bittası bolar. Hukumlik davrada kay derecede iplos pas odan bugalliginiz. Hep büyünü boşu guri ahmak. Putin'i kısıp yaşasın ki maraz. Sen ne dinini çünmesin, ne musulman musulmanligini tan olamasın. Bunaka iplos ıskırtlarını yapını yeşilini. Sotkullarını ketir yürümeyin. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev. Bu Shuhrat yana chiqib, yana kimlar bilandir urushyapti deb o'ylayotgan do'stlar. Lekin endi bularni qilayotgan ishini ko'rib turib, javob qaytarmasang, odamlarga bir bu masalani konkretni tushuntirib qo'ymasang, bo'lmaydi-da. Bilaman-da, bu fitnalarni ketida juda katta kuchli turganini, juda katta moliyalashtirishlar turganini. Bugungi bizi temamız ortalı aman şortik hakkıda bola. Yani aman Sagdullayev. Bizi hammamız ulanı olgaçile yani algı Qoraqalpog'istondib gruppalı açıp Qoraqalpog'iston bilan O'zbekistonni bo'lish harakatidagi insonlar deb bilamiz. Ko'pchiligimiz endi mana aynan kuzatib yuradiganlar. Bugun kunga kelib aman Sagdullayevni ancha kuchi yo'qoldi. Gruppalar ancha tinchib ketdi. Allohga shukr, Qoraqalpog'istonda ham vaziyat yaxshi. Ancha o'zgarish bor. Ya'ni yillar davomida bular bilan kurashganimiz o'zini natijasini beryapti. Bugungi kunga kelib ham bu insonga, ya'ni bu insonni qo'yotgan ishiga ozgina munosabat bildirmasam bo'lmaydi. Kelinglar shu joyda ozgina audio zapislardan eshitib ko'ramiz-da va audio zapislardan eshitib o'zimizga ozgina xulosa chiqaramiz va keyin uje bu aman shortikka hujumga o'tamiz. Marhamat. Assalomu alaykum og'aylar. Assalomu alaykum xalqim. Hozirgi kuniki Rossiyada bo'lib o'tirgan voqea, Ukrainada bo'lib o'tirgan voqea bu yerda Qoraqalpog'iston xalqi, Qoraqalpog' milleti vakilleri bu siyasatta kim tarafta bolu gerek degen mesele de. Mine Özbekistan'ın okupantları Qoraqalpog'istondan korkup Qoraqalpog'larda Qoraqalpog'istonning xalqin Rossiyaga tilekleslikten burmakşıdı. Bular aytıp atırdı Ukrayna'da bolu atırgan uşkun janağı Rossiyanın istep atırgan uşkunu Özbekistan'a kelip tiyet degenine. Mine karan, Qoraqalpog' xalqın 1873 yılı Kırlıudan Rusya İmperiyası saklap kaldı. Maman Bey'den tağda 5 khanının Rusya İmperiyası'na barıp 1873 yılı Qoraqalpog'lardan öz halumi Rusya İmperiyası'nın kuramına kırığını. Bu tarihte bulgan oxuya. Mine karan, Qoraqalpog'iston Respublikası paytaxtı Nukus kalasında 1973 yılı Rossiya Qoraqalpog'iston do'stligiga 100 yil degan esdelik beradi. Mine 9 etajning oldinda turdi. Hamma Qoraqalpog'iston Respublikasi poytaxti Nukus qalasida yashovchilar biladi. Usu qonsarga senbey, har bir odam yuragini senib, kerak bo'latin bo'lsa, jang'i Rossiyaning prezidenti Putinga har bir odam xat yozib, Qoraqalpog'istonga yordam so'rov kerak. Mani yaxshilab eshitaman. Sen maraz odamsan. Iplos, shuncha yil Qoraqalpog'istonda yashab yurding, hokiman bo'lding Nukusda. Nimaga xalqqa yordam bermading? Nima sababdan shu xalqqa bir tirnog'i kirichali foyda keltira olmading? Aman shortik. Bu aman shortik deb bekorga etilmagan hokimlik paytida yig'ilishga, ya'ni o'sha hokimiyatning yig'ilishiga shortikda kirib borgan hokimlardan bittasi bo'ladi. Shu uchun uni laqabi o'sha paytdan beri aman shortik. Shu joyda o'rtalib bitta kichkina narsani tashab ketibman. Butkul Qoraqalpog' yilini Nukusning 90 yilligi bilan tabriklayman. Xudo xolasa bundan ham gullab, bundan ham yashnab ketishini tilakdoshiman. Ikki tuzqan xalqning bir-birini bo'lgan mehr muhabbat bati hech qachon ketmasin. Biz birgemiz. Biz kuchmiz. Biz sizlar baringizni hurmatlaymiz, siylaymiz va yaxshi ko'ramiz. Aralashtirib gapirganim bu mana faqat sizlarga bo'lgan hurmatim deganlar. Boringlarga shukr, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Avvalambor Rossiya bilan O'zbekistonni bir-biriga dushman qilish, Rossiyadan O'zbekiston bilan Qoraqalpog'istonni munosabatini o'rtasiga tushish как будто Qoraqalpog'istonni O'zbekiston va o'zbeklar qiynayotgandek holatlarni Putindan chiqib yordam so'rashlari bilasizmi bu nimadan deb o'ylayman? Bu ongsizlikdan deb o'ylayman. Avvalambor Putin bizi ichki siyosatimizga aralashishga birinchidan haqqi yo'q va aralashmaydi ham. Ikkinchidan aman shortikka gapirayotgan gaplari bor yo'g'i yolg'on.
Bular xalqaro tashkilotlarda chiqib, o'sha BMTlarda ham nutqlar qilishgan, boshqalar qilishgan, ya'ni har qanaqasiga Qoraqalpog'istonga hukmronlik qilish maqsadida ancha harakatlar qilib kelishgan. Bularni moliyalashtirayotgan insonlar ham o'sha ko'zi yetyaptiki, qo'lligidan hech narsa kelmaydi. Lekin bu aman sho'rtik hozirgi kunda o'sha siyosiy qochqin maqomini olib, bu siyosiy qochqin maqomini oqlash harakatida yuribdi. Avvalan bor Qoraqalpog'iston bilan O'zbekiston bu bir tan, bir jon. Biz ikkalamiz, ya'ni ikki millat bir-birimizga juda kerakmiz. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlaymiz, bir-birimizga quda anamiz. Lekin aman sho'rtikka o'xshagan iplos, ichi g'arazga to'lgan, marazi shunday basharasiga urib ketgan cho'chqa sifatli hozirgi kunda bu ikki millatning o'rtasiga nizo chiqaraman deb harakatni qilib yotibdi. Har yili urug' ekadi, urug' pishmaydi. Ya'ni hosil ololmaydi. Nega? Chunki biz ularga har doim qarshi chiqib turamiz. Avvalambor Qoraqalpog'iston xalqidan ham bizi bir tug'onlarimizdan iltimos qilib bo'lgan bo'lardim. Bu aman sho'rtikki oldin yaxshilab kimligini surishtiringlar. Bu aslida kim? Hokimlik paytida nimalar ish qilgan? Qancha xo'jalik texnikalarini sotib olganligi, hokimlik davrida qay darajada iplos past odam bo'lganligini sizlarga ko'pchilik aytib beradi, buni tanigan, bilgan odamlar. Avvalambor Men bu iplosga, ya'ni aman sho'rtikka ham aytadigan gapim bor. Agar to'plab yo'qib yormasa, bular bemaza qovun urug'idek ko'payib ketdi. Haqiqatan ham Putinga chiqib, bizni qutqar O'zbekistondan deyishlik, yana o'zi bilasizmi qatta, yerni bir chekkasida o'tirib olib, Qoraqalpoq xalqini qiynashyapti deydi. Buyini boshiga uray ahmoq. Qoraqalpog'istondan ketganingga necha yilla bo'lib ketdi. Qoraqalpog'istonda nima bo'layotganini bilmaysan. Sen prosta tak birovi manfaati uchun ishlayotgan cho'rtligingni hammamiz bilamiz-ku. Ko'tingni qisib yashasang-chi, maraz, ikki millatning o'rtasiga rahna solmasdan. Sen na dinni tushunmasang, na musulmonligingni tan ololmasang, qattan tushgansan, men bilmayman. Qoraqalpoq bir tug'ondir. Biz birgamiz. Biz bir-birimizni qo'llaymiz, bir-birimizga quda andamiz, bir-birimiz uchun kerak bo'lsa jon beramiz. Bunaqa iplos isqirtlarni gapini eshitmanglar. Bularga sizlarni hozirgi qiyin ahvolinglar ham, yaxshi ahvolinglar ham, kelajagingizlar ham qiziq emas. Bularga pul muhim. Bular prosta olib hamma narsani sotadigan odamlar. Sotqinlarni ketib yurmanglar. Men gapirmoqchi bo'layotgan gaplarim shu. Yaxshilab o'ylash kerak, fikrlash kerak. Bunaqa isqirtlar juda bir zamoni ko'payib ketdi. Juda ko'payib ketdi. Amanku hech qachon foydasi tegmagan, tegmaydi ham. Men gapim shu, sog' bo'linglar.